Assalomu alaykum ustoz. Meni turmush o'rtog'im ko'pgina narsalarga ruxsat bermaydilar. Ko'pgina xohishlarimga qarshilar. Yoshligimda ota-onam shunday edilar. Men ularning fikrini o'zgartirish uchun nima qilay? Gaplashing. Ya'ni o'zingiz alohida yolg'iz qolganingizda o'zingizning orzularingiz, o'zingizning xohish istaklaringiz haqida gapirib o'ting. Ya'ni men mana shu narsani istayman, shuni menga qilib bering demasdan, agar mana shunday narsam bo'lganda men o'zimni judayam baxtiyor his qilar edim. Agarda mana shu narsam bo'lganda men judayam xursand bo'lib yurar edim, maza qilar edim degan holda, ya'ni qilib ber demasdan, qilib bermaysiz demagan holda, men mana shu narsalarni yaxshi ko'raman, menga yoqadi deb xuddi o'zingizga yoqadigan narsalar bilan bo'lishayotgandek qilib gaplashish kerak bo'ladi. Bir marta, ikki marta, uch marta, to'rt marta va asta-sekin turmush o'rtog'ingiz o'sha narsalar sizni xohishlaringiz ekanligini bilib, xohishlaringizni amalga oshirishga harakat qiladi.